Qizimizga uylanmoqchimisiz? Ha, qizinglarni o'sha kuz sevib qo'ydim. Nima ish qilasiz? Aka, mana. O'sha men aytgan mashinami? Xuddi o'sha. Yaxshi. O'chirib qo'yasiz? Ha, o'chiraman. Ketavering. Rahmat. Voy dadasi, deputatga o'xshayapti. Qizinglarning turqida xoli bor ekan. Uni qanday qilgansizlar? Tabiiy, tabiiy. Ha, tabiiymi? Ha, nima ish qilasiz? Yaxshi o'tiribsizlar. Mana hammasi to'liq ichida. To'liqmi aytganimdaymi? Cho'tka hammasi. Bo'ladi. Kamchilik bo'lmasa. Yo'q, yo'q, bo'ldi, o'chirib qo'yaman. O'chirib qo'ying. Ay dadasi, menimcha prokurorga o'xshaydi. Qizinglarning chap yuzida kulguchi bor ekan-a? Bor, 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 bor. O'sha yerga meni ko'minglar. Chuqur ekanda. Voy. Nima ish qilasiz? Kechirasiz. Mana. O'sha men aytgan tammi? Xuddi o'zi. Abida. Abida. Onajon, dadajon, xullas bu Abida suvlari, yangi chiqqan suvlar. Yoshligimizda kampir chopon degan qovun bo'lardi, esinglardami, ko'k qovun? Ah, bay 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 bay. Mana shu suvdan ana shuni ta'mi keladi. Buni har xil ta'mi bor. Limonligi bor, mana anorligi bor, shaftolligi, xullas har xili bor. Birga bir ta'mini olgan, ishoning. Bugungi shot bizning restoranimizning hisobimizdan pul to'lamaysiz. Hali? Xo'p, kamchilik bo'lsa aytasiz. Ha, davay. Xo'p. Voy dadasi, bu blogerga o'xshayapti. Tekin ovqat yeyapti-ku. Undan ham katta bo'lsa kerak bu. Ha, boya savolim javobsiz qoldi. Nima ish qilasiz? Yozuvchiman. Voy, roman yozasizmi? Yo'q. Odamlarning ustidan, tagidan, pastidan, u yoq bu yoqdan yozaman. Pisatelman. Boya birinchi mashina tashlab ketdi-ku. O'sha gazda ishlardi. Ustidan yozuvdim, shu mashina tashlab ketdi. Hozir mana ofitsiant yigit keldida, mana Abida ichimliklarni berdi, shotni tekin qildi-yu. O'tgan yili sesga yozib bergandim bularni. Shunga endi mana shuni xizmat qilishadi. Dadasi, biz yozuvchiga beradigan qizimiz yo'q. Tur ketdik. Ha, bermasanglar sizlarni ham yozaman. Nima deb yozasan? Ha, qizingni iffatsiz deyman. Ha, o'zinglarni vijdonsiz deb yozaman. Voy oytog' bashara, bilganingni qil. Bilganimni qilsam chidolmaysizlar, nima deyapsiz? Yo, sansirama, yozsang yoz. Yozsam chidaysizmi? Chidaysizmi? Men qalamim o'tkir, men kimlarni yozmaganman? Bo'ldi, boryapman hozir. Shu jo'ramiz qaysi qizga elakishib qolganda? Nimadir qilish kerak lekin. Точно. Buni точно o'qitib olgan degan, точно. Вообще o'zgarib ketgan, ha? Yeb qo'ydimikan nimadir, ha? Harakatlarini qara, unaqa emas-da. Kompot bo'lgan, kompot. Oldim, oldim, olib boryapman. Uyingizga boray? Xo'p. Kansa kuzataylik-da shuni. Qo'lidagini kimgadir olib boryapti. Davay, ketdik. Davay, davay. Alo, keldim. Oching eshikni. Qoyil, qoyil. Shuncha halol topgan pulingni kim qayerdagi qizga olib bormasdan, o'zing uyingga, ota-onangga olib borsang bo'lmasmidi? Ey, odam bodam emas ekan bu. Jo'ralarni ham unutdi. Kelinglar. Sanlar nima deb o'ylagandilaring? Men mana shu narsalarni qayerdagi qizga olib boryapti deb o'yladilaringmi? Shuncha payt telefonda gaplashgan bo'lsam, mana shu amakim bilan gaplashdim. Bular kasal edi. Men operatsiya qildirdim, yugurdim, yeldim. Mana Xudoga shukr sog'aydilar. Men bularga sifatli trenddagi shirinliklarni olib keldim. Juda yaxshi ko'radilar. Amaki olib keldim. Kechir jo'ra, noto'g'ri tushunibmiz. Ketlaring! San aytding-da shuni gumon. Uzr jo'ra. Ketlaring, ketlar! Endi ko'zim ochildi men. Nima bo'ldi hozir? Ey, bu yoqqa bering. Jonim, nima odamni ahmoq qilyapsiz? 704 ga keldim, yo'qsiz. Ha, 804 mi? Ha, tepada ekanda unda. Uzr amaki, uzr. Mana siz ham sürpriz kirdi oling. Hozir chiqyapman jonim. Sifat, shirinliklar sehri.